Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Aziz qadrdonlarim, sog' salomatmisizlar? Hamma yaxshimi? Tinch omonmisizlar? Qadrdonlarim, mana shunday bir go'zal manzarani sizlar bilan ilinish niyatida mana shu videoni olyapman. Mana shu videoni ko'rishga sarflagan 2-3 minutlik vaqtlaringga rozi bo'lib qo'yasizlar. Mana ko'rib turganlaring Olmaota shahrining tog'ning yonbag'ridagi mahallalardan biri. Ish faoliyatimizni mana shu yerlarda olib boryapmiz. Mana shunday tog'ning yonbag'ri bo'lganligi uchun mana ko'rib turibsizlar, mana shunday qorlar yog'yapti. Mana bugun erta bilan boshlangan edi. Mana taxminan mana qorning qalinligi 10 santimetrcha bo'ldi. Yana erta bilan bir video qilib sizlarga taqdim qilaman inshaalloh. Ertalabgacha yog'sa 20 santimetrdan oshiradi. Mana shunday bir chiroyli manzara. Mana bu mahallada birinchi mashina o'tib ketdi mana. Mana shunday is chiqaryapti. Mana bu tomonimiz toqqa qarab chiqib ketishi. Mana bu yerda mana bunday o'ta baland qad rostlagan archa bor. Mana qorning ko'rinishi juda ham go'zal mana. Mana shunday tarzda yog'yapti qor. Hurmatli do'stlar, qadrdonlar, yaqinlarim. Inshaalloh biz mana Olmaota shahrida o'z faoliyatimizni davom ettiryapmiz. Bizni faoliyatimizdan vaqti-vaqtida boxabar bo'lib turishlik uchun mana shunday go'zal manzaralar bo'lganda oz-moz bo'lsa-da 3 minut, 4 minutlik videolar qilib qo'yib turaman kanalga. Mana shu videolarni tomosha qilishlik uchun kim xohlasa agar, hech kimga majbur emas. Men shunchaki bir havaskor sifatida video qilib qo'yyapman. Hech kimga hozirgi zamonamizdagi barcha blogerlar qatori bo'lib like bosing, podpiska qo'ying demayman. Kimki shu bizning faoliyatimizdan, Olmaotadagi faoliyatimizdan xabardor bo'lib turishni xohlasa, kimki shunaqa videolarga qiziqsa, mana shunaqa go'zal manzaralardan onda-sonda video qilib tashlab turaman. Shularga qiziqsa, xohlagan odam podpiska bo'lib qo'yishi mumkin meni kanalimga. Sog' va salomat bo'lasizlar. Hammalaring bilan yaxshilik ustida, yaxshi kunlarda yorug' yuz bilan ko'rishingiz nasib ro'za aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Salomat bo'lasizlar.